assalomu alaykum aziz yuntdoshim kanalimizga xush kelibsiz ko'pgina ayollar -er. savol berishadiki menda aynan turmush o'rtog'im bilan jinsiy munosabatda umuman xohish yo'q Mayna mana shu jinsiy aloqa vaqtida turmush o'rtog'imda xohish istak paydo bo'ladi lekin menda umuman bu xohish istak paydo bo'lmaydi aynan mana shu sababli biz turmush o'rtog'im bilan juda ham ko'p tortishib qolamiz juda judayam ko'p urushib qolamiz mana shu sababli oramizga sovuqchilik tushyapti buni qanday qilib oldini olsam bo'ladi qanday qilib xohish uyg'otsa bo'ladi ayollarga ham mana shu jinsiy quvvatni oshiruvchi jinsiy mayilni kuchaytiruvchi har xil dori darmonlar bo'lsa ayting men buni iste'mol qilay degan savollar yo'llashadi eng birinchi o'rinda demak buni biz sabablarini ko'rib chiqishimiz kerak biz o'zimizga e'tibor beraylik aynan mana shu jinsiy aloqaga bo'lgan xohishingiz nima uchun yo'q bir o'ylab ko'ring agar sizda og'riq bo'lyaptimi bu albatta vaginizm yoki bo'lmasam sizda qandaydir jinsiy a'zoda shamollash paydo bo'lgan bo'lishi mana shu shamollashlar natijasida de, sizda qandaydir jinsiy a'zoda yallig'lanishlar bor mana shuni no, oqibatida sizda kuchli og'riqlar turadi mana shu kuchli og'riq turishini siz oldindan bilyapsiz men hozir jinsiy aloqada bo'ladigan bo'lsam menda kuchli og'riq turadi undan ko'ra jinsiy aloqada bo'lmaganim yaxshi degan fikrga kelasiz siz ming har xil narkotikka o'xshagan dori darmonlar bo'ladi u hamma joyda ham sotilavermaydi lekin u ayollarni qon bosimiga qon tomirlariga judayam katta salbiy ta'sir o'tkazadi ba'zi ayollar so'rashadi mana shu jensi maylni oshirishga qandaydir dori darmonlar deb lekin bunday dori darmonlar ham ayollarga ham erkaklarga umuman salomatligiga katta salbiy ta'sirini o'tkazadi bora bora sizda qon tomir kasalliklari kelib chiqadi o'sha uchun siz avval o'zingizga e'tibor qaratishingiz kerak agar sizda yallig'lanishlar bo'ladigan bo'lsa kuchli og'riqlar bo'ladigan bo'lsa albatta ginekolog tekshiruvidan o'tib davolanadigan bo'lsangiz albatta sizda xohish uyg'onadi va mana shu xohish uyg'onishidan oldin ham siz o'zingizni o'zingiz tayyorlashingiz kerak chunki siz allaqachon psixologik tomondan o'zingizni tayyorlab bo'lgansiz hozir menda jinsiy aloqada bo'ladigan bo'lsam og'riq turadi deb davolanishlardan keyin ham sizda kuchli og'riq turmasligi uchun albatta o'zingizni o'zingiz psixologik tomondan albatta tayyorlashingiz kerak keyingi o'rinda endometrioz kasalligi albatta endometrioz kasalligi bor ayollarda ham nafaqat jinsiy aloqa vaqtida og'riq bo'ladi balki hayz kelish vaqti hayz arafasi umuman hayz davri davomida va ovulyatsiya vaqtlari ham sizda kuchli og'riqlar turishi mumkin agar sizda endometrioz tashxisi qo'yilgan bo'lsa albatta siz bunga davolansangiz va homilador bo'lganingizdan keyin bularni hammasi yo'qolib ketadi tug'ruqdan keyin albatta tug'ruq homiladorlik ayol salomatligiga o'ta ijobiy ta'sir o'tkazadi nafaqat salomatlik borasida balki jinsiy hayot borasida ham siz anchagina yaxshi ijobiy natijalarga erishasiz ba'zi ayollarda psixologik tomondan muammo bo'lgan taqdirda ham ayollarda mana shu jinsiy xohish yo'qolib qoladi qanday qilib psixologik tomondan yo'qolib qolishi mumkin eng birinchi o'rinda agar turmush o'rtog'ingiz sizga ge, faqatgina jinsiy aloqa vaqtida yaxshi gapirib jinsiy munosabatlar borasida ijobiy gapirib lekin boshqa vaqtlari sizni ko'nglingizni umuman olmagan taqdirda va ba'zi bir xatti harakatlari sizga yoqmagan taqdirda bu darrov ayolni psixologiyasiga ta'sir o'tkazadi shunday ekan sizga turmush o'rtog'ingizni mana shu xatti harakatlari yoqmayapti va siz o'zingiz bilyapsiz aynan mana shu jinsiy xohishni yo'qolganligi yo'qligi siz istamayotganligingiz asl sababi aslida turmush o'rtog'ingizning xatti harakatlari ba'zan esa sizda xohish yo'qligiga ham qaramasdan qo'pollik bilan harakatlanishi ham ayollarning psixologiyasiga e, salbiy ta'sir o'tkazadi bunday holatda ayol kishi o'zini o'zi psixologik tomondan tayyorlashi va turmush o'rtog'ini ham psixologik tomondan tayyorlashi tavsiya qilinadi albatta siz jinsiy munosabatlar borasida turmush o'rtog'ingizdan uyalmasligingiz tavsiya qilinadi va ko'proq mana shu to'g'risida suhbatlar olib borishingiz tavsiya qilinadi sizga turmush o'rtog'ingizni qaysi xatti harakatlari yoqadi yoqadiyu qaysi xatti harakatlari yoqmaydi mana shu borasida siz bemalol suhbat olib bora oling ana o'shanda turmush o'rtog'ingiz sizni albatta tushunadi tushunmaydi emas hamma erkaklar ayolini tushunadi va ayolini ham ayolida ham mana shu jinsiy munosabatga bo'lgan xohish kuchli bo'lishini doimo xohlaydi keyingi o'rinda ayollarda garmonal o'zgarish ba'zan garmonalniy tabletkalar homiladorlikdan saqlovchi dori darmonlar iste'mol qilish davomida ham ayollarda mana shu jinsiy xohish birozgina yo'qoladi agar da, siz jinsiy aloqa davomida o'zingizni bo'sh erkin qo'yadigan bo'lsangiz bor vujudingiz bilan turmush o'rtog'ingizniki bo'ladigan bo'lsangiz ham psixologik tomondan ham ma'nan ham jismonan o'zingizni turmush o'rtog'ingizga topshira oladigan mana shunday hislatga ega bo'la oladigan bo'lsangiz albatta siz bularni yengib o'ta olasiz keyingi o'rinda ming urinmang ming harakat qilmang ming sizda xohish uyg'onishga harakat qilganingiz bilan lekin siz baribir jinsiy aloqani umuman xush ko'rmayapsiz xohlamayapsiz aynan turmush o'rtog'ingiz sizda mana shu munosabatlarni so'ragan taqdirda albatta siz o'z o'zingizdan yig'lagingiz kelib siqilib har xil janjallar ko'tarishga harakat qilyapsiz bu holatda albatta sizga tavsiya qilinadi qalqonsimon bez garmonlarini tekshirtirish chunki ayollarda yod tanqisligi va qalqonsimon bez gormonidagi muammolar mana shunday holatlarga olib keladi ya'ni judayam tez tez o'z o'zingizdan yig'lagingiz kelib ketaveradi nafaqat jinsiy aloqaga gə bo'lgan xohish bo'lmaydi balki sizda mana shu homila bo'lish ehtimoli ham juda judayam kam bo'ladi ming davolanganingiz bilan har taraflama sizga ta'sir bo'lyapti tez tez stress holatiga tushyapsiz aynan mana shularni hammasi borib borib qalqonsimon bez garmoni faoliyatiga yetib boradi va mana shu garmon faoliyati buzilgan taqdirda ham sizda eng birinchi o'rinda jinsiy aloqaga bo'lgan xohish mayl yo'qoladi keyingi o'rinda homila bo'lish ehtimoli judayam kam bo'ladi siz judayam tez tez stress holatiga xo tushib qolayotganligingiz natijasida prolaktin garmoni foizi ancha yuqorilab ketgan bo'ladi bilamizki prolaktin garmoni qancha yuqorilab ketadigan bo'lsa bu homila bo'lish ehtimolini anchagina pasaytiradi degani va tuxumdonlar faoliyatiga ham o'zini salbiy ta'sirini o'tkazadi keyingi o'rinda ham quruqlik ayollarda videleniya deyarli umuman yo'q jinsiy aloqa vaqtida ham namalanmaydi mana shuni oqibatida ham ayollar quruqlikni his qilishadi va jinsiy aloqa vaqtida birozgina og'riqni his qilishadi bu ham ayollarda gormonal yetishmovchilik ya'ni estrogen garmoni yetishmagan taqdirda birozgina kam bo'lgan taqdirda ayollarda bu holat yuz beradi estrogen garmon yetishmasligi ayollarda quruqlikni va jinsiy aloqaga bo'lgan xohish yo'qligini va ovulyatsiya yuz bermasligini ta'minlaydi shunday ekan sizda homila vujudga kelmayapti keyingi taraflama sizda jinsiy aloqaga bo'lgan xohish yo'q demak biz garmonlarga ham e'tibor berishimiz kerak estrogen garmoni bu ayollik garmoni hisoblanadi estrogen qancha kamayib ketgan bo'lsa ayol ayolligini birozgina unutadi degani shunday ekan jinsiy aloqaga ge bo'lgan xohish yo'qmi? siz har xil dori darmonlardan ko'ra eng birinchi o'rinda o'zimizga o'zimizdagi holatga e'tibor berishimiz kerak va mana shu holat agar sizda gormonal buzilish yoki kuchli shamollash yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa agar davolanib va davolanish bilan birga o'zingizni psixologik tomondan ham tayyorlaydigan bo'lsangiz albatta jinsiy munosabatlar ijobiy tarafga o'zgaradi bilamizki er xotin o'rtasidagi munosabatlar doimiy ravishda iliqlashuviga bilingki jinsiy munosabatlar jinsiy hayot katta o'rin tutadi eng muhimi turmush o'rtog'ingiz sizni eng yaqin odamingizdek tasavvur qilib boringizni psixologik tomondan jismonan ma'nan tomondan siz eringizga o'zingizni topshira oladigan bo'lsangiz hammasi yaxshi bo'ladi bugungi ma'lumotim ham albatta sizga foydali bo'ladi degan umiddaman bizni kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling